Assalomu alaykum futbol xlosmantari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real kutayotgan yulduz kutilmaganda boshqa jamoani tanladi. Borussiya tarkibida porlayotgan Jude Bellingham'ning yozda bozori qaynaydi. 19 yoshi yarim himoyachiga Ispaniya, Germaniya va Angliyaning grand klublari da'vogarlik qilmoqda. Ular orasida Realning imkoniyati yuqori baholanayotgan edi. Madridliklar Jude Bellingham'ni maydon markazida yetakchilikdan qo'lga olishiga ishonmoqda. Dortmundliklar madridliklar bilan do'stona munosabatga ega bo'lgani uchun Real Bellingham transferi bo'yicha muzokaralarda boshqa raqobatchilardan ustun sanalmoqda. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda qirollik klubi o'z orzusidagi futbolchidan quruq qolishi mumkin. Jude Bellingham kelasi yoz Jurgen Klopp jamoasiga o'tishga moyillik bildiryapti. Keyingi paytda Liverpool yarim himoyada jiddiy muammolarga to'qnash kelayotgani bois bu masalani Bellingham yordamida yechishga qarshi emas. Barcelona Griezmann transferi bo'yicha Atletico bilan kelishuvga erishganini tasdiqladi. Barcelona direktori Antoine Griezmannning Atletico'ga transferini tasdiqladi. Kelishuv shu hafta yakunlandi. Menimcha biz muhimiga erishdik. To'lov tizimini sezilarli darajada tushirdik, deydi Matteo Alemani. Hujumchi 20+4 million euro evaziga Madrid klubi futbolchisiga aylanadi. Juan Laporta esa agar Griezmann Kataloniya safiga qaytganida bu jamoaga moliyaviy zarar keltirish mumkinligini ta'kidladi. Hammasi kelishilgan va bu muvaffaqiyatli bitim. Biz 20 million euro olamiz, yana 4 million bonus sifatida beriladi. Shuningdek, agar Atletico uni sotsa, transfer summasidan ulush olamiz, 40 million eurogacha. Ish sudgacha yetib borsa, uzoq davom etishidan qo'rqdik. Agar Griezmann jahon chempionatidan keyin Barsaga qaytsa, uning maoshi 36 million eurogacha oshardi. Unda qanday fojia bo'lishini tasavvur qilishingiz mumkin, deydi klub prezidenti. Fransiyalik futbolchi Atletico'ga 2023-yilning iyunigacha ijaraga berilganda, uning Kataloniyaliklar bilan shartnomasi esa 2024-yilning iyunigacha amal qiladi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Kroos faoliyatini yakunlaydi. Madridning Real klubi yarim himoyasi Toni Kroos kelajagiga oydinlik kiritib oldi, deya xabar beradi jurnalist Siri Lopez. Manba ko'ra, nemis futbolchisi mavsum oxirida qirollik klubi bilan tuzgan shartnomasi tugagandan so'ng faoliyatini yakunlaydi. 32 yoshli Kroos 2014-yildan buyon Real sharafini himoya qilib kelmoqda. U Bavariyadan 25 million yevro evaziga xarid qilingan edi. Casemiro va Ronaldo EMU'ning Everton'ga qarshi o'yinida eng yaxshi bo'lishdi. Sky Sport talqini bo'yicha Casemiro Everton'ga qarshi o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Manchester United APL'ning 13 turdan o'rin olgan uchrashuvida Merseysaliklarni 2-1 hisobida mag'lub etdi. Casemiro Cristiano Ronaldo bilan birga o'yin yakunida eng yuqori ballni qo'lga kiritdi. 8. Birinchi bo'limda zaxiradan maydonga tushgan portugaliyalik brasiliyalikning uzatmasidan keyin g'alaba to'pini kiritdi. Ammo uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi unvoni Casemiroga berildi. Lisandro Martinez, Luke Shaw va Antoni o'yini 7 ball bilan baholandi. Manchester Unitedning qolgan futbolchilari 6 ball olishdi. Milan Akeni sotib olmoqchi. Manchester City himoyasi Nathan Ake faoliyatini Italiyada davom ettirishi mumkin, deya xabar beradi jurnalist Ekrem Konur. Manbaga ko'ra, Milan 27 yoshli futbolchini jamoaga kerak deb hisoblamoqda. Yozda italyan klubi futbolchiga qiziqish bildirgan, biroq City rad javobini bergandi. Ake joriy mavsumda Manchester City safida 8 o'yinda maydonga tushib, 571 daqiqa o'ynadi. Barcelona Messi sharafiga haykal o'rnatadi. Barcelona argentinalik hujumchi Lionel Messi sharafiga haykal o'rnatishni rejalashtirmoqda. Bu haqda klub prezidenti Juan Laporta ommaviy axborot vositalari vakillari bilan suhbatda aytib o'tdi. Camp Nou yaqinida Messining haykalini o'rnatmoqchimiz. Bu qaror allaqachon kelishib olindi, deya xabar beradi Qualcomm portali. Messi jamoa akademiyasining bitiruvchisi hisoblanadi. U 2005-yildan 2021-yilgacha asosiy jamoada o'ynagan. Ronaldo klub miqyosidagi 700-golini urdi.
Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo Angliya chempionatining 13-turdan o'rin olgan Evertonga qarshi o'yinning 1-bo'limi yakunida gol urdi. 37 yoshli portugaliyalik bu mavsumda Premier Ligada jamoasi uchun ilk golini urdi. Bungacha u faqat Yevropa Ligasi o'yinida gol kiritgan edi. Qayd etish joiz, bu gol portugaliyalik uchun klub faoliyatidagi 700-chi gol bo'ldi. Cristiano MU'dan tashqari avvalroq Sporting, Real va Juventus klublarida o'ynagan. Eslatib o'tamiz, Cristiano Ronaldo terma jamoalar safida gol urishi bo'yicha ham jahon rekordiga ega. Portugaliyalikda allaqachon 117 ta gol mavjud. Nihoyat Messi yorildi. Men ko'p narsa yo'qotyapman. PSG va Argentina terma jamoasi hujumchisi Lionel Messi shaxsiy hayot haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Haqiqiy do'stlarim juda kam, men doim ko'ngil xotirjamligini oilamdan topaman. Oilam yonimda ekan, shuning o'zi kifoya. Lekin ko'p narsa yo'qotayotganim ayni haqiqat. Farzandlarim biz o'zimiz uchun ko'p narsalarni cheklayotganimizdan aziyat chekyapti. Ba'zan hech kim tanimaydigan vaziyatda bo'lish juda yoqimli. Shunday imkon bo'lib qolsa oilaviy sayrga chiqamiz, deydi Lionel Messi. Shuningdek, Lionel Messi yil oxirida Qatar mezbonlik qiladigan jahon chempionati uning faoliyatidagi oxirgisi bo'lishini aytdi. Real katta transferga tayyor. Futures nashrining ma'lum qilishi, Real rahbariyati Chelsea'da o'ynayotgan 10 qanot himoyasi Rhys Jamesni transfer qilishni rejalashtirmoqda. Ayni paytda madridliklarning 10 qanotini yopib turgan himoyachi Dani Carvajal 30 yoshga to'ldi. Real uning o'rnini uzoq yillar davomida bildirmaydigan o'yinchi qidirmoqda va bu pozitsiyaga Rhys James nomzodini tanladi. Rhys Jamesning aristokratlar bilan amaldagi shartnomasi ko'p yillik bo'lib, u 2028 yilning yarmigacha davom etadi. Shu bois qirollik klubi bu himoyachini qo'lga kiritish uchun Chelsea'ga katta mablag' taklif qilishiga to'g'ri keladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.